Yanagi sezon bizlarga keladigan bepul narsalarni sizlar bilan birgalikda polisiya obzor qilib chiqamiz. Uni oldinasa mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yanagi sezonda men bu 100 RPdagi kiyimini biz bemalol rangini o'zgartirib ko'tarsak bo'ladi va albatta bular hammasi serebroga. Va undan ham bo'lmasa narsa men bu realbasimizdagi bepul material. Bu narsa nimalarga qodir ekanligini hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Masalan, biz oddiy bitta arujani kuchaytirishimizga men bu 10 ta material ketadigan bo'lsa, men bu o'zimizni materialimiz o'sha 10 ta materialni o'zini qoplab beradi, ya'ni o'rnini bosib beradi. Bu esa shunchaki bomba narsa va bu narsani biz oddiy realbasda bepul olishimiz mumkin. Mana shu do'stlar RP komanda ham qo'shildi, shu sababdan O'zbekistonda birinchi raqamli YouTube servisdan xarid qilishni unutmang.